Bir rivoyatga ko'ra, Aynu xalqi ayollari o'zlarini kasallik va yovuz ruhlarning tanaga kirib kelishidan himoya qilish uchun bir usuldan foydalanishgan. Ammo bu ishni amalga oshirish erkaklarnikidan kam bo'lmagan jasorat talab qiladi. Menimcha yovuz ruhlar kirmasligi uchun ishton kiygan. Boshiga, boshiga. Hozir bilmadim, balki ishqiy munosabatlarda sen o'sha narsani yovuz ruh deb atarsan. Yo'q. Erkalab. Qabul qil meni yovuz ruhimni. Qani yovuz ruh, janga. Yo'q.